Certos. Garo no meio. Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatgan azizlar, Instagramda hamda Twitterda bo'lsin. Mana nihoyat haftadagi ikki marta biz prank olishni boshladik. Mana shu haftaga xalqini milliy kiyimlarga, milliy liboslarga fikri qanaqaligini bildirmoqchi. Doppi bilan albatta. Qo'l siz fikris. Zamonaviy. Assalomu alaykum xolajon. Qaysi birimizga kiyimizga yaxshi fikr berasiz? Zamonaviy yaxshimi, milliy yaxshimi? Milliy yaxshi. Milliy yaxshi? Zamonaviy ham yaxshi. Yaxshi? Zamonga qarab yurishimiz. Nima deysiz xolajon? Turishimizga. Ikkovlar ham yaxshi. Ikkovimiz ham zo'rmi? Zo'r. Opa, sizning fikringiz? Zamonaviy. Zamonaviy yaxshi. Rahmat, rahmat. Odamlardan fikrlarini bilamiz shunchaki. Assalomu alaykum. Aka hormay. Aka, qaysi birimizga kiyinish uslubimiz sizga ma'qulroq? Zamonaviy, milliy. Milliy, milliy yaxshi. Birdi gar o'ynab yo deydi aka, biroz shunga ana qilyapti. Assalomu alaykum. Hozir ming bor hozir. Qaysi birimizda kiyinish uslubimiz milliylik, zamonaviy? Qaysi biri yaxshiroq? Milliylik yaxshimi, zamonaviylikmi? Ekoya yaxshi? Tadbirlarga milliylik yaxshi. Har kuni zamonaviy yaxshi. Rahmat, rahmat, rahmat. Albatta milliy. Milliylik yaxshi? Yo, rahmat. Kam bo'lmanglar, rahmat. Aka, assalomu alaykum. Qaysi birimizni kiyinishimizga ko'proq baho berasiz? Milliymi, zamonaviy? Milliyda. Milliylik yaxshi? Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Zo'r, rahmat. Akalar, bir minutda vaqt olamiz. Yaxshimisiz? Aka, qaysi birimizni kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasiz? Milliylikmi, zamonaviylikmi? Milliylik. Milliylik yaxshi? Sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat, sog' bo'linglar. Sabab. Sabab. Sababim shunchaki, hozir solishtirmoqchimiz, bilmoqchimiz, qaysi biri yaxshiroq. Sababini aytish kerak-da. Yo, aslida shu sababi shu, bilmoqchimiz-da qaysi biri yaxshi ekan. Ikkovi ham yaxshi. Ikkovi ham yaxshimi? Shuni bilmoqchimiz-da, to'g'ri? Ikkovi ham yaxshi. Rahmat. Rahmat. Aka, assalomu alaykum. Aka, qaysi birimizni kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasiz? Zo'r ikkovlar. Ikkovi zo'rmi? Rahmat, rahmat. Tak, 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 tak. Assalomu alaykum, tog'ajon. Yaxshimi, tog'a, bir minut vaqtingizni olaman. Ho'y, tog'a. Otamiz qulog'i og'riroq eshitmaydi. Eshitmaydi tog'amiz. Akalar, bir minutga vaqtingizni olaman, maylimi? Qaysi birimizga kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasiz? O'zbek. O'zbek, ha? Rahmat, sog' bo'linglar. Aka, bir minut mumkinmi? Qaysi birimizga kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasiz? Yaxshi. Bizga yaxshi? Rahmat, rahmat, rahmat. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qizlardan ham so'raymiz. Kechirasizlar qizlar, bir minut vaqtingizni olaman. Qaysi birimizga kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasizlar? Bizga? Menga? Rahmat, sog' bo'linglar. Ha? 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 Ha?
Daryoga o'tamiz. Ketdi. Qizlar, bir minutga mumkinmi? Qaysi birimizda kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasizlar? Milliylikmi, zamonaviylikmi? Zamonaviylik. Kechirasizlar, bir minutga vaqtingizni olaman. Qaysi birimizda kiyinish uslubimizga baho berasizlar? Ajoblari bor ekan. Aka, assalomu alaykum. Bir minutga mumkinmi? Qaysi birimizda kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasiz? Prosta fikr. Bizga milliylik. Bo'ldi. Xo'p. Bir minutga mumkinmi? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Qaysi birimizda kiyinish uslubimizga yaxshi baho berasiz? Milliylik, zamonaviylik. Bu yaxshimi? Milliylik yaxshi bo'lsa? Rahmat. Fikrda bu ham bitta. Assalomu alaykum. Bir minutga vaqtingizni olaman, aka. Assalomu alaykum. Qaysi birimizni kiyinish uslubimizga baho berasiz, aka? Yaxshi baho. Qaysi biri ustunroq? Milliylik, zamonaviy, bir xil. Rahmat, sog' bo'ling. Kim kelyaptilar? Jerori! Qo'rqasiz? Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Salomat. Bitta fikr so'ramoqchi edim. Milliylikmi, zamonaviylikmi? Qaysi biri yaxshiroq siz uchun? Milliylik ham yaxshi, u ham yaxshi. Ko'proq qaysi biri? Yo'q, bu yigit. Rahmat. Qizlardan so'raymiz. Bir minutga qizlar, qaysi birimizni kiyinishimiz uslubimiz yaxshiroq sizlarga? Milliylik, zamonaviylik. Milliylikka? Rahmat, sog' bo'linglar. Milliylik yaxshi uka. Assalomu alaykum. Aka, sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Qaysi birimizni kiyinish uslubimiz yaxshiroqligini prosta xalqdan bilmoqchi bo'lib chiqdik. Milliylik, zamonaviylik. Assalomu alaykum. Aka, fikringiz? Ikkovlar ham zo'r. Sizga? Ikkovlar yaxshi. Shuni bilmoqchimiz hozir prosta. Fikr. Sog' bo'linglar. Milliylikmi, zamonaviylikmi? Qaysi birimizni kiyinish uslubimiz sizga yoqdi? Milliylik-a bizga. Rahmat. Shuni bir prosta bilmoqchimiz. Akalardan so'raymiz. Assalomu alaykum. Sog'sa, assalomu alaykum. Qaysi birimizni kiyinish uslubimiz yoqdi? Milliylik, zamonaviylik? Milliylik yoqdi. Zamonaviylik yoqdi. Zamon rivojlanyapti-da. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Akalardan fikr bilib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Assalomu alaykum. Omonmisiz aka? Assalomu alaykum. Aka, fikr prosta. Milliylikmi, zamonaviylikmi? Qaysi biri hozirgi kunda yaxshiroq deb o'ylaysiz? Milliylik-a? Milliylik yaxshi, lekin ko'pchilikda hozir bilyapmiz, 100%dan 80% milliylik deyapti. Zamonaviy bo'lmaydi, milliylik yaxshi o'zbek. Rahmat, sog' bo'lasiz. Odamlar fikrini bilyapmiz-da, shuna qilib. Fikr. Rahmat. Assalomu alaykum. Hozir qaysi biriga yaxshi baho berasizlar? Milliylikmi, zamonaviylikmi? Milliylik yaxshi, baribir. Rahmat. Milliylik yetmaydi. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizsizlar? Kiyinishimizda qaysi biriga yaxshiroq baho berasiz? Milliylikmi, zamonaviylikmi? Milliylik yaxshi, baribir. Olajon, sizning fikringiz nima? Yo'q bor. Milliylikmi, zamonaviylikmi? Milliylik-a? Zamonaviy. Hamma milliylikka qaytyapti. Fikrda bilmoqchi. To'g'risi, sizning fikringiz nima? Qaysi birimiz ma'qulroq? Milliylik yaxshi. Aka, sizchi? Milliylik. Yaxshi ekan. Ikkovlar ham yaxshi. Rahmat. Shimni o'nasa bu. Ha, bu yaxshi. Shimni sal kengroq qilsa. Yo'qsa ukasiga berib yuborsa. Ha? Jo, sigaret kiyib ol. Bizga yaxshi? Ha. Bizga yaxshi. Siz endi buni o'rniga o'zini